Mana ko'chalar balandpas ekan. Assalomu alaykum. Bizlarni kuzatib borayotgan aka-ukalar, hurmatli Islom Usta kanali obunachilari. Bugungi manzilimiz Andijon shaharga olib kelib o'rnashtirdik. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar. 2 qavatli darvozamizni juda ham chiroyli narxlarda olib kelib o'rnatib berdik. Bu darvozamizni razmeri eniga 3.20 bo'ldi, bo'yiga 3.65, 1 kvadrat metri 1 million, atiga 1 million aka-ukalar. 2 qavatli darvozamizni aksiya narxlarida 1 million tayyorlab beryapmiz. Ko'rib turibsizlar, ko'rinishiga bitta baho berib, xudo xohlasa chiroyli chiqqan bo'lsa, kommentariyaga chiroyli chiqibdi deb yozib qoldirib qo'yinglar. Eshigimiz chap qo'lda chekkada ochiladi. Xudo xohlasa listlarimiz 1.8 lik bo'ldi. 1.8 ikkilikdan tayyorlab beryapmiz. Orqadagi listlari ikkilik, yuzidagi cho'tir listlari mana. Stoykalarimiz 10 ga 5 shviller bo'lgan, ikki yoni tagi eng tepasi 50 santimetr joyi ochilmaydigan ramogi bo'ldi. Juda ham chiroyli chiqdi. Xudo xohlasa darvozamiz hamisha yaxshi kunlarga xizmat qilsin egalariga. Xo'p, kraskalarimizga ham bexijolat, kraskalarimiz ham mana choklarimizga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Juda ham chiroyli chiqqan, mana tekis bo'lib, silla bo'lib, germetiklar tortib qilingan aka-ukalar. Xudo xohlasa bexijolat tayyorlab beramiz. Choklarni ham yopib berganmiz. Ko'rinishini qaranglar darvozani, xudo xohlasa Andijon shahar. Menimcha bu yer eski shahar bo'lsa kerak. Darvozamiz razmerini aytib o'tdim, materiallari ikki yoni tagi shviller, profillari 6 ga 4, 1.5 qalinlikda, o'rtasiga cho'tir list, yirg'oq listdan qoplab berganmiz. Orqasidagi asosiy listi ikkilik bo'lgan. Orqa qismini ko'rsatib qo'yaman. Zamogimiz где-то 80 santimetr ochiladi. Mana orqadan yopilishlari. Yopilishlarini qaranglar, juda ham cho'tki. Darvozamiz toshni уровеньga o'rnashdi mana. Ozgina shabada kelyapti. Mana holatlari. Ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi. Orqasi ham. Orqalari har doimdek sentr zamok. Aka-ukalar, darvozamizni 1 kvadrat metr 950 ming so'm 1 million tayyorlab beryapmiz. Xudo xohlasa aloqaga chiqinglar, sizlarga ham xuddi shunday qilib, chiroyli qilib darvoza qilib o'rnatib, sizlarni duolaringni olaylik. Obunachilar bitta like bosasizlar. Xudo xohlasa materialni tushuntirib o'tdim, manzilimizni aytdik. Bugun ikkita darvoza olib kelganmiz. Yana bitta darvozamiz xudo xohlasa. Xo'p, Jahon bozorida yonrog'iga olib boramiz xudo xohlasa. Bitta like tugmasini bosib, chiroyli chiqqan bo'lsa chiroyli deb qo'yasizlar aka-ukalar. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Voha tomonlarga kelishilgan holda tayyorlab beramiz.